Dünyadaki en mürekkep infrastrukturalardan biri yollar ekanligini o'ylab ko'rganmisiz? Yol qurish jarayoni qiziqarli. Cho'ldan yol olib o'tish yoki katta trassadagi yamalarni to'ldirish uchun dronlar ishlatilishi va shu kabi ma'lumotlar bilan bugun kanalimizda tanishib olasiz. Tigerstone bu ulkan printerni eski soluvchi qurilma. G'ishlarni ajoyib tarzda bosib chiqadi. Ishchilar g'ishlarni kerakligi tarzda qurilmaga terib chiqadi va qolganini o'zingiz ko'ring. Eniga 6 metrlik bu yo'lni kuniga 300 metr kvadratgacha bosa oladi. Ko'prikdagi to'siqni kerakli paytda osonlik bilan surib qo'yiladigan bu mashina 3200 ta blokni qo'shimcha yo'l ochish uchun surib chiqadi va tirbandliklar vujudga kelmaydi. Elektrokarlarni simsiz zaryad qiluvchi yo'llarni dunyo bo'ylab 14 ta davlat va 20 ta shahar qurgan va ular ekologiyani zararlovchi yoqilg'ida yuradigan mashinalardan butunlay voz kechishmoqchi. Fransiya, Norvegiya, Britaniya va Xitoy gazni bosmay harakatlanadigan mashinalar tizimiga o'tishmoqda. Elektrokarlar akkumulyatorlarsiz ham yura oladigan bo'lishadi. Agar ham yoqilg'i, ham zaryadda yura oladigan mashinalar ishlab chiqarilsa, hayotimiz ancha o'zgargan bo'lardi. Tayyor asfalt qilingan yo'lni ba'zida kavlash kerak bo'lib qoladi va yordamga Next Ranger nomli ushbu qurilma keladi. Beton va asfaltni 90 cm-gacha kavlay oladi. Odatda boshqa qurilmalar diski ochiq holatda bo'ladi va o'tib ketayotgan mashinalarga tosh bo'laklari uchib tegishi mumkin. Bunda esa disk yopiq, ya'ni ishchi va mashinalar xavfsizligi ta'minlangan. 100 metr yo'lni 1 soatda kavlay oladi. Bu dronlar yo'ldagi yamalarni yamashga ishlatiladi. Bu moslamani Litsa universiteti tadqiqotchilari o'ylab topishgan, lekin oxiriga yetmagan. Bu 3D yo'l bilan chuqurlarni to'ldirilishi kutilmoqda. Egiluvchan qaytaruvchilar
Oddiy yo'l to'siqlariga urilganda katta shikast yetishi mumkin, ammo bu janubiy koreyaliklar ixtirosi tufayli endi bemalol to'siqlarga urilavering. Chunki ular zarbani pasaytirib, yo'nalishni o'zgartiradi. Roliklar mustahkam rezinkadan tayyorlangan va og'ir yuk mashinalarini ham qaytara oladi. Batarikaga qarab qo'ying. Yo'llarga tonnalab asfalt bosish bilan muammo hal bo'lgandek, ammo relyef yaxshi bo'lmagan joylarda asfalt tez ko'chib ketadi. Georeshotkalar muammoning ajoyib yechimi. Bular geosintetik moddalardan tashkil topgan va 5080 futgacha bosimni ko'tara oladi. Bu ixtironi cho'llarda ham qo'llash mumkin. Chuqurlarni to'ldiradigan mashina. Yamalarni asfalt bilan to'ldirib tekizlaydi. Yamalar juda ham jonga tekkandan britaniyaliklar ularga 2011-yilda sariq kraska quyib chiqishadi. Muammoni hal qilish uchun Spurrier Root Solish ixtirochilar Python 5000 ni o'ylab topishdi. 5 tonna asfaltni solib qo'yib, xotirjam o'tirasiz va yo'l tekizlanadi. 3ta oddiy ishchidan 3 marta tezroq tekizlaydi. Shassilarni uzun yaqin beton to'siqlar bilan ajratishganini ko'rganmisiz? Power Corber 7700 qurilmasi uzun to'siqlarni yo'lning o'ziga quyib ketadi. Bu qurilma og'irligi esa 36 tonna. Gamako nomli bu qurilma katta hajmdagi betonni yurgan holatda quya oladi. GP2600 rusumini kanal qurishga moslashgan. Liboy 8500 tor yo'llarga asfalt bosish uchun yaratilgan. Garajingiz oldini bemalol asfalt qilaverasiz. Thank you.
Umidvormizki, bugungi video to'plamlar orqali hayotingizda uchratmagan voqealarni ko'rsatgan bo'lsak, bundan bamoyatda mamnunmiz. Biz bilan qoling va bizni kuzatishda davom eting. Omon bo'ling.